Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun biz sizlar bilan Telegramda matn stillari haqida gaplashamiz. Telegramda har xil turdagi matn stillari mavjud. Bularga misol uchun qalin stil, ya'ni yashiringan stil, stil ya'ni link ko'rinishidagi italik, ya'ni yotiqroq stildagi har xil turdagi matnlarni hosil qilishimiz mumkin. Hozir hammasini birin-ketin ko'rib chiqamiz. Xo'p, birinchi qiladigan ishimiz bu bizga matn kerak bo'ladi. Misol uchun mana shu matnni qo'yib oldim. Xo'p, endi biz keyingi ishimiz bironta so'zni yoki so'z birikmasini yoki butun boshli gapni tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun men videoga so'zidan kanalga so'zigacha tanlab olaman. Endi bizga tepada o'ng burchagida 3 ta nuqta chiqadi. O'sha 3 ta nuqtani bosamiz. Va bu yerda bir nechta matn stillari mavjud. Misol uchun skriti, birinchi skriti, ya'ni yashiringan matn, jirni, kursiv kabilar mavjud. Hozir biz ularning har birini sinab ko'ramiz. Xo'p, birinchisi bu skriti, ya'ni yashiringan matn. Skritini bossak, bizga yashirin stildagi matn hosil bo'ladi. Buni jo'natganimizda esa yashiringan holatda xabar boradi. Chatda, chatlarda yoki kanallarda har xil joylarda buni ishlatishimiz mumkin. Xo'p, bu yashiringan matnni ko'rishimiz uchun esa matn ustiga bosishimiz kerak bo'ladi. Ustiga bosganimizda matn ko'rinadi. Chatdan chiqib, yana boshqa yerdan kirsa, yana o'sha yashiringan holatiga qaytib qoladi. Xo'p, endi bu xabarni tahrirlaymiz va tanlab o'sha yashiringan matnni boshqa yerdan oddiy stilga o'tkazamiz. Oddiy stilga o'tkazishimiz uchun yana boshdan tanlab olamiz. Videoga so'zidan o'sha kanalga so'zigacha tanlab olamiz. Va yana tepadagi 3 ta nuqtani bosamiz. Va buni oddiy stilga o'tkazamiz. Ya'ni eng pastda obichniy stil turibdi, o'sha obichniy bosamiz va oddiy stilga o'tadi. Endi buni yana boshqa yerdan jo'natganimizda, ya'ni oddiy stilga qaytib qoladi. Xo'p, xabarni boshqa yerdan tahrirlaymiz. Va yana o'sha so'zni gap birikmani tanlab olamiz. Tanlab olganimizdan so'ng tepadagi yana 3 ta nuqtani bosamiz. Keyingisi bu jirni, ya'ni so'zni qalin stilga o'tkazadi, ya'ni jirni. Ko'p turibsiz, mana jirniga o'tdi. Buni jo'natganimizda, ya'ni qalin bo'lib xabar yetib boradi. Xo'p, so'z tanlangan hozir. Yana 3 ta nuqtani bosamiz. Keyingisi kursiv. Bu sal yotiqroq stil. Kursivni bossak, endi yotiqroq stilga o'tdi. Buni jo'natsa, yana yotiqroq stilga o'sha belgilagan stilimizda boradi. Endi tepadagi yana 3 ta nuqtani bosamiz. Bu keyingisi mono. Mono bu bunaqa stil. Ya'ni bu dasturlash kodida yoziladigan matn ko'rinishi. Xo'p, bu stilni ham ko'rib oldik. Keyingisi esa bu zachchognuti. Bu ustidan chizilgan matn. Buni bunaqa matnlarni ko'rgan bo'lsangiz kerak. Xo'p. Keyingi stilimiz pachchognuti. Bu ostidan chizadi. Ko'rib turibsiz, matnimizning ostida yana chiziqlar bor. Xo'p, keyingi stilimiz esa bu dabavi silku, ya'ni bu link. Bu haqida alohida videomiz bor. Eng birinchi chiqqan videomiz mana shu mavzuga bag'ishlangan, ya'ni Telegramda link yaratish haqida. Buni alohida to'xtalmaymiz. Bu haqida tanish bo'lsangiz bo'ladi oldingi videomizda. Xo'p, eng oxirgisi bu obichniy, ya'ni oddiy stilga qaytish. Mana o'sha obichniyni bossak, oddiy stilga qaytib qoladi. Buni jo'natsak, ya'ni oddiy ko'rinishga o'tadi. Xo'p do'stlar, matn stillar haqidagi videomiz tushunarli va foydali bo'ladi degan umiddaman. Agar savollaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin, javob berishga harakat qilaman. Bironta takliflaringiz bo'lsa ham yozib qoldiring, ularni ham ko'rib chiqamiz. Xo'p do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Muhimi o'zingizni asring.